Assalomu alaykum, Amerika ovozi muxlislari, siz xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun 13-yanvar, payshanba. Sizlar bilan men Odil Rozaliyev. Ukraina bilan chegarada 100 mingdan ortiq qo'shin to'plagan Rossiya NATOning Yevropadagi qurollari va askarlaridan nolimoqda. Hafta boshida AQSh va NATO vakillari Rossiya delegatsiyasi bilan xavfsizlik masalalarini muhokama qilish uchun uchrashgani muzokara jarayonidan chetda qolib ketgan Yevropa ittifoqi noroziligiga uchradi. Ushbu muloqot faqat ikki tomon ishtiroki bilan cheklanmasligi kerak. Masala faqat AQSh va Rossiyaga tegishli emas. Yevropa xavfsizligi haqida gaplashmoqchi bo'lsangiz, yevropaliklar ham stol atrofida o'tirishi kerak dedi Yevropa ittifoqining tashqi aloqalar bo'yicha oliy vakili Josep Borrell. Tahlilchi Liana Fixning aytishicha, Yevropa ittifoqi jarayonga kech qoldi. Muammo shundaki, 2014-yilda Ukraina inqirozi boshlanganida Yevropa ittifoqi muzokaralarga rasman aralashmagan edi. Normand muzokaralarida Germaniya va Fransiya qatnashgan, biroq Yevropa ittifoqidan vakil bo'lmagan edi. Yevropa ittifoqi doirasida kim qudratliroq, a'zo davlatlarmi yoki tashkilot sifatida Yevropa ittifoqimi degan savol tug'iladi. Moskva Yevropa ittifoqini jiddiy qabul qilmaydi, deydi ekspert. Amerikaning NATOga sodiqligidan xavotirlangan Fransiya Yevropani kattaroq strategik suverenitet tomon boshlamoqda. Parij nazarida Rossiya prezidenti Vladimir Putin Yevropa ittifoqini ataylab chetlab o'tishga urinyapti. U Yevropa ittifoqini jiddiy qabul qilmaydi va Yevropa Birligiga dars olmoqchi, deydi Fransiya tashqi ishlar vaziri Jean-Yves Le Drian. Ukrainalik tahlilchi Pyotr Burkovskiyning aytishicha, Kreml Transatlantika ittifoqini ham parchalashga intilmoqda. Rossiya ushbu muloqotdan AQSh va Yevropa hamkorlari o'rtasidagi ishonchga putur yetkazish uchun foydalanmoqda va AQSh Yevropadagi xavfsizligi va siyosatini yevropalik hamkorlarsiz muhokama qilishga tayyor ekanini ko'rsatmoqchi, deydi Kiyevdagi Demokratik tashabbuslar jamg'armasi mutaxassisi. Tahlilchi Fixning aytishicha, Moskva Yevropa ittifoqini o'z armiyasisiz tashkilot sifatida jiddiy qabul qilmasa-da, ittifoq o'ziga yarasha muhim rol o'ynaydi. Rossiya Ukrainaga hujum qilgudek bo'lsa, Yevropa ittifoqi va Qo'shma Shtatlar Rossiyaga nisbatan iqtisodiy sanksiyalarni muhokama qilishda Yevropa ittifoqi iqtisodiy sanksiyalar paketini ishlab chiqishi va barcha a'zo davlatlar roziligini olishi kerak bo'ladi, deydi Germaniyaning Marshall jamg'armasi eksperti. Chorshanba kuni NATO'dagi muzokaralardan so'ng AQSh rasmiylari Transatlantika ittifoqi jipslashganini aytdi. Rossiya o'zi buni istamagan holda Yevropa, NATO va NATOga a'zo bo'lmagan ittifoqchilarni ayni tamoyillar to'plami, ayni maqsadlar, ayni umidlar va diplomatiyaga sodiqlik yo'lida birlashtirdi, deydi muzokaralarda qatnashgan AQSh davlat kotibining o'rinbosari Wendy Sherman. Tahlilchilarga ko'ra, Yevropa ittifoqining 21 ta a'zosi NATOga ham kirgan va xavfsalasi bir bo'lishiga qaramay, tashkilot alyansni o'z xavfsizligining asosi deb biladi. Polsha tashqi ishlar vaziri va Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining raisi Zbigniew Rauning aytishicha, bugun Venada tashkilot doirasida Rossiya bilan o'tgan muloqot natija bermagan. Rossiya diplomatlarining bungacha Jenevada AQSh, Brusselda NATO vakillari bilan qilgan muzokaralari ham kelishuvsiz yakunlandi. Rauning aytishicha, Rossiyaning xavfsizlik kafolatlari bo'yicha da'volariga doir asosiy muzokaralar Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti doirasida o'tkazilishi kerak. Unga a'zo 57 mamlakat o'z fikrini bildirishi lozim. Moskva NATO'dan yangi a'zolar, jumladan Ukraina va Gruziyani kelajakda qabul qilmaslikni, unga qo'shni mamlakatlardan qurol va qo'shinlarni chiqarishni talab qilmoqda. Rossiyaning Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotidagi elchisi Aleksandr Lukashevichning aytishicha, agar Rossiya AQSh va G'arbdan olg'a surilgan takliflariga yozma ravishda konstruktiv javob olmasa, strategik muvozanatni ta'minlashga va Rossiya milliy xavfsizligi yo'lidagi tahdidlarni bartaraf etishga doir zarur choralar ko'radi. Muzokaralarda qatnashgan Rossiya tashqi ishlar vazirining o'rinbosari Sergey Rabkovning Venadagi muloqotdan so'ng aytishicha, muzokaralar professional darajada o'tgan, biroq murosasiz ish bitmaydi. Rasmiyga ko'ra, AQSh to'qnashuv xavfini jiddiy qabul qilishi kerak.
Bu ortada Rossiyaning Ukrainaga chegaradosh Rostov oblastida tank mashqlari o'tkazilmoqda. Ba'zilar nazarida Rossiya Ukrainaga qo'shin kiritishga hozirlanmoqda. Shunday bo'lgan taqdirda Moskva unga qarshi yirik iqtisodiy sanksiyalar qo'yilishi haqida ogohlantirilgan. Kreml Ukrainaga hujum haqidagi xabar va da'volarni safsata deb atamoqda. Yevropada harbiy mojaroning xavfsizligiga va suverenitetiga tahdid deb ko'rayotgan Boltiq bo'yi mamlakatlari NATO'dan Rossiya talabining aksini qilishni so'ramoqda, ya'ni o'z hududlarida alyans qo'shinlari sonini oshirishni. NATO'ning sharqiy chegaralarida mudofaani kuchaytirish haqida muhokama qilyapmiz. Biz joylashgan yer o'ziga yarasha yarim orol bo'lib, atrofida ko'plab tahdidlarga ega, dedi Estoniya bosh vaziri Kaja Kallas. Rossiya tashqi ishlar vazirining o'rinbosari Aleksandr Grushkoning NATO'dagi muzokaralar chog'ida aytishicha, harbiy blok o'z vaqtida Estoniya, Litva va Latviyani a'zo sifatida qabul qilib xato qilgan, o'zini Rossiyaga nishon qilgan. Chunki endi alyans kuchlari Sankt-Peterburgga yaqin turibdi. Demak, Rossiya uchun jiddiy tahdid. Rossiyaning Ukrainaga ehtimoliy hujumidan xavotirlangan NATO Qora dengizda harbiy kemalarni ko'paytirmoqda. Dengizga yo'l Istanbulning Bosfor bo'g'ozi orqali o'tadi va o'tish joyi 1936-yilda imzolangan Montro konvensiyasi orqali nazorat qilinadi. Hujjat ijrosiga mas'ul Turkiya Qora dengizga aloqasi yo'q mamlakatlar kemalariga 10 ming tonnadan ortiq yuk o'tkazishga va dengizda 21 kundan ko'p qolishga ruxsat bermaydi. If worse comes to worse and vaziyat yomonlashgudek bo'lsa, Ukrainani himoya qilish kerak bo'ladi. Biroq Montro konvensiyasi asosida NATO qanday kemalarni, qanday dengiz platformalarini dengizga olib kirishiga cheklov mavjud, deydi Turkiya sobiq elchisi Mithat Rende. Konvensiya tarixiy jihatdan Turkiya uchun muhim bo'lib, uning Qora dengiz va boshqa ochiq dengizlarga tutashtiruvchi ichki suv yo'llari tarmog'i ustidan suvereniteti va nazoratini tiklagan. Biroq ayrim tahlilchilar fikricha, Turkiyaning Qora dengiz darvozaboni sifatidagi roli ziddiyatli paytlarda uni NATO'dagi hamkorlari oldida noqulay ahvolga solib qo'yishi mumkin. 2008-yildagi Rossiya-Gruziya urushi paytida AQSh va NATO davlatlari mintaqaga qo'shimcha kema olib kirmoqchi bo'lganida, avvaliga Turkiya AQSh kemalari keragidan og'ir bo'lgani uchun ularning o'tishiga ruxsat bermagan edi. Biroq keyinchalik Qo'shma Shtatlar bitta katta kema o'rniga ikkita kichikroq kema uchun ruxsat so'raganida Anqara roziligini bergan, deydi Istanbuldagi Qodir Has universiteti professori Mustafa Oydin. Turkiya Rossiya bosimiga ham uchrayapti. O'tgan yili Qora dengizdagi NATO Ukraina harbiy mashqlarida qatnashish uchun Amerika harbiy kemalari Bosfordan o'tganida Putin buni keskin qoralagan edi. Kuzatuvchilarga ko'ra, NATO Qora dengizda kemalarini ko'paytirsa, Kreml bosimi yanada kuchayadi. Rossiya Turkiyani NATO a'zosi yoki Ukraina qo'shnisi sifatida ham bu ishga aralashmaslikka da'vat etmoqda. Har imkoniyat bo'lganida ruslar Turkiyani tanqid qilib turibdi. Do'q popisa qilmasa-da, noto'g'ri qadam qo'ymaslikka chaqiryapti, deydi Turkiya Tashqi siyosat instituti prezidenti Husayn Boqchi. Anqara Rossiya bilan shu hafta Yevropada bo'lgan muzokaralar taranglikni yumshatishiga va tomonlar mintaqada harbiy kuchlarni oshirish rejasidan voz kechishiga umid qilmoqda. Aks holda Turkiya Qora dengiz darvozaboni sifatida o'ta og'ir ahvolda qolishi mumkin. Kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotining Qozog'istonga kiritilgan qo'shinlari prezident Qosim Jo'mart To'qayev aytganidek mamlakatdan chiqarila boshlagan. Yanvar boshida Qozog'istonda suyultirilgan gaz narxining oshishiga norozilik sifatida boshlangan namoyishlar kuzatuvchilar nazarida ayrim kuchlar aralashuvi natijasida tartibsiz va zo'ravon tus olgan. Shundan so'ng bir hafta oldin To'qayev Rossiya yetakchiligidagi tashkilotga yordam uchun murojaat qildi. Hozircha 2,5 mingga yaqin tinchlikparvar kuchlarning qanchasi chiqqani noma'lum. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoyguning prezident Putinga aytishicha, poytaxt Nursulton va Almatidagi davlat idoralari va elektrostansiya kabi strategik inshootlarni qo'riqlagan qo'shinlar 19 yanvargacha to'liq chiqariladi. Qozog'istonda 12 mingdan ziyod odam hibsga olingan. Ularning zo'ravonliklarga aloqadorligi tekshirilmoqda.
Shimoliy Koreya so'nggi kunlarda bir nechta raketasini sinashi ketidan Biden ma'muriyati bu mamlakatga ilk sanksiyalarni qo'ydi. Pxenyan ballistik va gipertovushli raketalar uchirgani ma'lum. Uning raketa dasturi mintaqa xavfsizligiga tahdid solayotganini bildirayotgan Oq uy 6 nafar Shimoliy Koreyalik Rossiya va Xitoydan Shimoliy Koreya raketa dasturi uchun zarur anjomlar yuborayotganlikda gumon qilinayotgan Rossiyaning bir fuqarosi va bir kompaniyasini qora ro'yxatga qo'shdi. Qo'shma Shtatlar BMT xavfsizlik kengashini ham shunga da'vat etyapti. 5 nafar shaxsning sayohat qilishiga cheklov qo'yishga hamda mulklari va hisob raqamlarini muzlatishga chaqirmoqda. Biroq buning uchun kengashning 15 a'zodan iborat maxsus qo'mitasi konsensus asosida buni ma'qullashi kerak. AQSh kuzatuvlariga ko'ra, Pxenyan xavfsizlik kengashi rezolyutsiyalarga xilof holda sentyabr oyidan beri 6 marotaba ballistik raketa uchirgan. AQSh do'konlarida rastalar bo'shab boryapti. Sut, non, makaron, go'sht kabi mahsulotlar kamomadi kuzatilmoqda. Bunga ob-havoning yomonligi va koronavirus pandemiyasi asosiy sabab deya ko'rilmoqda. AQSh iste'mol mahsulotlari uyushmasiga ko'ra, odatda do'konlarda oziq-ovqat mahsulotlarining 5 dan 10%gacha bo'lmaydi. Hozir bu ko'rsatkich 15% atrofida. Koronavirusning omikron shtammi aholi orasida tez tarqalishi oqibatida oziq-ovqat sanoati, savdo va transport kompaniyalarida xodimlar va mutaxassislar yetishmayapti. AQSh shimolidagi qorli bo'ronlar natijasida esa yuk mashinalari to'xtab qolgan, aholi oziq-ovqat mahsulotlarini g'amlashga kirishgan. Sinoptiklar bashoratiga ko'ra, yaqin kunlarda mamlakatning janubiy va sharqiy hududlari ham qalin qor bilan qoplanadi. Bu esa taqchillik kuchayadi degani. Bu xalqaro hayot dasturidan o'rin olgan eng so'nggi xabar edi. Sizlar bilan endi ertaga ko'rishamiz. Bizni albatta tomosha qilasiz degan umidda xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.